try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming is. Xayrli kech, hurmatli obunachilarimizga. Bugun ko'pchilik so'ragan va keyin undan keyin ko'pchilik kutgan bitta obzorimiz bo'ladi. 18 yoshga to'lmagan bolalar bo'lsa yoki misol uchun so'kishni eshitish kelmagan odamlar bo'lsa, bu videoni o'chirib sekin chiqib ketaveramiz, chunki bugun biza General Motors tomonidan ishlab chiqarilgan Gentra avtomobil to'g'risida bor haqiqatni gapiramiz, pluslarini va minuslarini. Bu yerda hech kim pul uchun yo boshqa narsa uchun gapirilmaydi. Bor haqiqatni gapiramiz. Birinchi o'chirtda Gentra avtomobili 14 ming dollarga bitta fakt sizlarga aytaman. Oldini hatchbackdan olib turib, orqasini eski Lacetti'dan qoldirishganda, keyin undan keyin hozir bizga aldab 14 ming dollar sotib yotibdi. Nima General Motors dizaynerlari yo'qmi? Yo boshqa bu yangicha dizayn kiritish mumkin emasmi bu mashinaga? Bu mashina hozir hammani ko'ziga o'rganib qolgani uchun shunaqa Gentra taku hammaga bitta hype chiqib qolgan mashina deb aytiladi-da bu. Bir xil odamlar aytadi, bu Gentra'ni boylarning mashinasi. Yo, boylarning mashinasi deb hisoblamayman. Boylarning mashinasi bunaqa bo'lmaydi. Yo, misol uchun 14 ming dollarga Amerika Linzon optika qilish qiyinmi? Uni ham bizani o'zbeklar olishadi, keyin undan keyin borib turib optra fari shunaqa narsa qo'yishadi. Nima uchun zavoddan shu narsani qo'yib chiqarsa bo'lmaydi? 14 ming dollar kichkina pul emas O'zbekiston uchun. O'zbekiston uchun katta pul. Boshqa davlatda o'tirib etish mumkin. 14 ming dollarga katta pul emas, yo 14 ming dollarga nima beryapti boshqa davlatda, lekin bizani oyligiga qarab hisoblaganda 14 ming dollar juda ham katta pul. O'zbekistonda bitta fakt bor, bilasizmi? Yangi avtomobilni olib turib faqatgina O'zbekistonda borib sirasi zapchas do'konlarga borasiz, polik balonni almashtirasiz, buni taxta balonni yurib bo'lmaydi. Buni General Motors ishlaydigan odamlarga yuboringlar, eshitib xudo xolasa yaxshiroq balon qo'yishsin. Lekin eshitgandan farqi yo'q ularga, chunki yaxshi bilamiz. Bu mashinamizda 1.5 motor bilan chiqadi. 1.7 ot kuchi adashmasam, 1.7 ot kuchi, 1.41 ta kruchash moment. Kobalt'da 1.6'da, Nex 3'da 1.5'da. Bu faqatgina pulini qo'shsanglar, ya'ni qimmatroq bo'lgani uchun 14 ming dollar, ya'ni 11.5 ming dollar, keyin undan keyin 11 ming dollarga o'sha bitta ot kuchi qo'shib berishadi sizlarga. Gentra'ni faqat bosh ikkita plusini aytaman, keyin undan keyin boshqa plusi yo'q. Mani fikrim bo'yicha, bu chista mani fikrim, ya'ni boshqalar noto'g'ri o'ylamasin, Gentra'ning ikkita plusi: birinchisi O'zbekistonda ishlab chiqarilgani, ikkinchisi faqatgina luki borligi. Bo'ldi, qolgan tomonlama plusi yo'q buni. Даже buni mana yaqinroq kelsanglar, bu yerda dizaynerlarni ashibkasi mana Mamiddan bilinadi. Mana Mamu krossoverlar oilasiga tegishli Captiva'ni Bakovidan o'g'irlangan bu. Spark'da ham xuddi shunaqa. Undan ko'rasiz, bu Bakovni Cobalt'ga o'tkazib, Cobalt Bakovni bunga qo'ysa chiroyliroq turadi. Kobaltnikini nabirib sal chiroyliroq qilib qo'yishgan. Bu nima sizdanga bunaqa yarashmaydi. Oldi uskidek, bakovi katta, quloq ikkita, shampan quloq ikkita quloqi bor ani. Shampan quloqlar bo'ladiku, xuddi shunaqa bo'lib qolgan Gentra. Gentra avtomobilini birinchi katta minusi bilasizmi nima? Faqatgina Gentra emas, General Motors tomonidan ishlab chiqariladigan yangi avtomobil olayotganinglarda bitta sizlarda takov lotereya bo'ladi. Bu faqatgina lotereya deyiladi, qaniq boshqacha aytib bo'lmaydi. Lotereyada ham lotereyani sotib olayotganinglarda yutasizlarmi, yutmaysizlarmi bilmaysizlar. A bu yerda ham xuddi shunaqa. Brak mashina chiqadimi yoki chiqmaydimi deb shu lotereya bo'yicha olasizlar. Agar hech qatib brak bo'lmasa, unda sizlarni olmaydilar. Agar brak chiqsa, unda nima qilamiz? Boshqa ilojimiz yo'q. Boshqa sotib oladigan narsamiz yo'q, chunki rastamoshkalik qimmat, boshqa mashina olib kirmoqchi bo'lsangiz, undan ham qimmat bo'ladi. Faqatgina O'zbekistonda yangi mashina olib turib, shuni izolyatsiya qilasiz. Pokrishkalarni sraz o'zgartirishingiz kerak, taxta pokrishka, mashina jo'ski bo'ladi. Yoki misol qish payti olgan bo'lsangiz, vashi undan ham battar. Qish payti mashina vashi baloni qotib qoladi, tormoz ham olmaydi. Buni hozir bitta saloniga o'tiramiz. Keyin undan keyin salonidan men sizlarga 14 ming dollarga nima uchun 14 ming dollar degan savol tug'ilyapti. Buni salonida juda ham aniq mana yangi mashina 2021 yilning mashinasi, mana eshik ochilishini eshitasizlar. G'irch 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 chiqyapti. Qanaqasiga bu g'irchillagan ovoz chiqish kerak? Men 14 ming dollarga mashina sotib olmanda qanaqasiga g'irchillagan ovoz chiqish kerak bu yerda? Mana bitta saloniga o'tiramiz, xudo xolasa saloni sizlarga eski Lacetti'dan qolgan. Keyin undan keyin mana hozir bitta ko'rsangiz, mana kamerachingiz mana yoqqa qaratsinlar, 14 ming dollarga men nima mexanitskiy rigurovka olishim kerak. Mana yoqqa sal bo'lsa ham bu narsa takoy eski 90-yil Mercedes-dan ham zaj moment elektrikskiy rigurovka bo'ladi sizga. Bu hammasi rigurovka, mana dumaloq dumaloq. Qachon dumaloq qo'yma, yengichasiga qo'lni mana ko'taradigan qilib qo'y, o'sha qo'lda yaxshiroq ko'tariladi. Chim dumaloq narsani bo'lgandan ko'ra. Buni salonni 2014-yilda boshlagan Gentra chiqqanda
oddiy Lacetti'ni tablosi bo'lgan, keyin undan keyin yangicha dizayn tipi tablo qilishdi. Bartovo kompyuter degan narsani o'zi yo'q bo'ldi. Mana yaqinroq ko'rsatsanlar, hozir aka, mana Bartovo kompyutermi bu? Bu bilasizlarmi? Mislida yo misol uchun boshqa yaponskiy mashinalarda u nechinchi yildir chiqqan. Buni mana bitta lampochkasini yoqamiz, yoqqanimizda mana bunday qichuring. Mana ko'plar mana shu klimat kontrol buragichi deydi, lekin klimat kontrol buragichi emas bu. Bu konditsioner buragichi. Pechka bilan konditsioner. Mana mana shu narsa 14 ming dollarga qanaqasiga bu yerda turish kerak. Chunki 14 ming dollarga bu yerda turmaydi. 14 ming dollarga olayotgan mashinada dumaloq hatto 2000-yil yili boshini dizaynini bo'lsa ham bo'lardi. Bu mana mashhuri 90-yil dizayni. Chunki Nexa 1larni qarasak, xuddi shunaqa buragich bo'ladi. Buni qanaqasiga bu? Gentra nima aytaman, faqatgina minus tomoni. Yoki korobkasi, korobkasidan bilasizlar, ko'pchiliklar mana yangi mashina olgandan keyin mana hozir da'vat qilamiz. Ko'pchilik yangi mashina olgandan keyin mana bundoq qilsa, bu yoqqa o'tgandan keyin qimillaydi, bilasan, qanday shatatsi qiladigan. Lekin to'g'ri, bu Gentra udachni chiqqan, hamma joyi idealni, buniki ishlaydi, yaxshi ishlaydi. Faqatgina shu eshiklarda g'irchillashdan olmasanglar. Atak buni mana bundoq qilasizlar, bir xil Gentralarda mana daje buni ham sal g'inat qiyotdi. O'shaning uchun yangi mashina Gentra olmoqchi bo'lgan akalarimizga bitta narsa aytamiz. Bizanikilar ko'pchilik Rossiyada ishlab turib, keyin undan keyin hozir qora Gentra olmoqchiman degan ko'p akalar bor, ukalar bor. Shunga puliga nisto ish narsa, olmay qo'ya qolinglar. Mana hamma narsa Lacetti'dan kelgan. Faqatgina oldini o'zgartirib qo'yib, ya'ni optra o'sha eskichi hatchbackni oldini qo'yib turib, keyin orqasi Lacetti'dan bo'ladi. I bizga 14 ming dollarga sotib yotishdi. To'g'ri, mana bu yerda taktilni ashuni sal yumshoqroq chem Cobalt'ga yoki misol uchun Nexus 3 ga qaraganda. Bu puli ham sal qimmatroq bo'lgan uchun sal yumshoqroq plastik qo'yib qo'yishgan bu yo'q. Bu plastik emas, rezinka. Lekin Nexus 1larni o'sha ochib eshigini ularniki yumshoq, bularga qaraganda ancha misol uchun o'shaganingizda boshqacha qimmatroq mashina o'shaganingizdek bo'lasiz. 14 ming dollarga mashina olasizmi? Bu yerda cho'zilish ham kerak emas. 14 ming dollarga uje eshikni kelib turib General Motors'da odamlar o'zi yopib ketish kerak. Buni hozir balonlari to'g'ri o'zgargan. Mana pastga tushursalar, bunda plus tomonlardan yana bittasi orqasi birmiz, ya'ni disk vektorimiz orqasida turadi, keyin orqasi Nizayisning podvesga. Cobalt bilan Nexus 3 ga qaraganda shu plus tomonlari bor. Mana bu yerda akamiz uje olganlardan kelgan. Mana Mamet uje optra fara qo'yganlar. Ya'ni ano zavoddan olinadi, eski fara tashib yuboriladi, mana optra fara. Mana shu optra farani 14 ming dollarga zavod qo'yib bersa bo'lmasmidi? Qo'yib bersa bo'lardi. Nima uchun biz shunaqa mashina olishimiz kerak edi? Yoki undan keyin borib olgan joyimizdan sirasi uyga bormasdan shu zapchas do'konlarga borib turib, hamma narsani keyin boshdan qilishimiz kerak. Undan ko'rasa, tomoshkani ochsa yaxshiroq mashina olardi shu pulga. Gentraning orqasiga kelsak, mana hozir orqasidan bitta o'tirib ko'ramiz, orqasiga orqasida joy keng keng ku, lekin u keng desa ham bo'ladi, lekin jang unaqa keng emas, orqasida ham joyi. Misol uchun agar bo'y uzunroq odam bo'lsa, oldida 1.90 santimetrli odam bo'lsa, baqvatroq odam, uni ham orqasiga o'tirib bo'lmaydi. Podlokotniklari bor buni. Keyin yana nimasi bor? Dvigatelni bitta ochib bitta ko'ramiz, xudo xolasa. Un 14 ming dollarga mashaqqa ana amortizatorchalarni qo'yib qo'ysinmi bo'lardi. Shu mana buni 1.5 atmosferni dvigateli bor, hech qanaqa turbina emas, yo boshqa narsa emas. Misol uchun 14 ming dollar boshqa shahardan yengiroq mashina olmoqchi bo'lsangiz, uje motori ham jab bo'lib tigavitroq bo'ladi. Buni motori, buni kuzoviga vashim to'g'ri kelmaydi. Nima uchun? Buni motori shahar ichida haydasangiz 80 qo'ysangiz, gazeta 13-14 rasxod qiladi. Undan kam emas. 13-14 ta, Strog 13-14 rasxod qiladi. Keyin undan keyin buni bizanikilar nima qilishyapti? Bizanikilar olishyapti. Katalizator olib tashladi yoki pavuk qo'yishadi, bitta prashka qilgandan keyin mashina salpali yuradigan bo'yapti, lekin shunda ham yurmaydi mashina. Agar ichiga 4 ta odam o'tkazib qo'ying, keyin mashinadan gazini bosib ko'ring, mashina ham yurmaydi, tortmaydi mashina. Mana Strog atak. Men sizlarga aytaman, mana kim o'tdi haterlar bor, bu kimlar bo'lsa ham eshitib qo'yinglar, mashina vashin tortmaydi naq. Xolaganingizcha eshitinglar. Agar mashina tortadi, voy meniki uchadi deydigan odamlar bo'lsa, kelinglar ko'ramiz qani uchadimi yo'qmi. Uchadigan mashina standartni dvigatelda, standartni hammasi kompyuterlar bo'lsa, mashina tortmaydi. 14 ming dollarga men mashina olgandan keyin mashinam rasxod unaqa ko'p bo'lishi kerak. Qachon hozir qatta ko'ribsiz, 2021-yilda avtomobil qimmat turadi va keyinga hamma yerda eko standart bo'yotibdi, ya'ni benzin yoqilg'i kam ketish kerak. Benzin yoqilg'i bunaqa narx bo'lgandan keyin benzin kamroq yetadigan dvigatel qo'yish mumkin yoki misol uchun sal yengichoroq, bizda juda ham ko'p injenerlar bor General Motors'ta.
yenge gentry uchun o'zi uchun bitta motor ishlab chiqarsa bo'lmasmi? Chunki mashinaning narxi yaxshi. Juda ham ko'p sotiladi. Ya'ni qora rangda bo'lgan uchun bu qora gentry deyshadi va chorni gentry deb. Shunga maqit tushunmayman bunaqa narsalarga. Bilasizmi, endi bu sizlarga savol. Bu yerga qanaqa motor qo'ysa yaxshi bo'ladi? 2 litrlimi yoki 1.8mi? Lekin odamlar o'zbeklarimizda bularniki qo'yishyapti hozir shu narsani ham. Bu bu zavoddan chiqqanda qo'yiladigan narsalar edi-da. Buni misol uchun men mashina olganimdan keyin bu narsani qo'yishim kerak emas, chunki 14 ming dollarga mashina olib turib, qanaqasiga men keyin undan keyin borib mashinam tortmayotgani uchun borib prashka qilishim kerak yo pavk qo'shim. Nima uchun 14 ming dollar pul ketyapti bu yerda? Bu meni fikrim bo'ldi. Agar men mashina olayotgan bo'lsam 14 ming dollarga mashina oldim. Nima uchun men borib yana keyin undan keyin 100 dollarga prashka qilaman, 200 dollarga pavk olaman? Nima unaqa narsa qilishim kerak? Zavoddan misol uchun sal yaxshiroq motor qo'ysa, odamlar ham shunaqa qilmaydi. Agar motor abi misol kattaroq bo'lsa, injener ishlab turib, Cobalt motorni olib shuni tiqib qo'ymasa, injenerlar bu yangi motor ishlab chiqarsa, shu gentry uchun sal abiyomi kattaroq, sal ot kuch ko'proq bo'lsa ham, zato rasxod kam bo'ladi. Nima uchun? Chunki buni ves og'ir, buni ves og'ir bo'lgani uchun Cobaltga qarang, buni rasxodi ko'proq bo'ladi. Buni injenerlar bizanikilar bilmayman, injenerlar ham yo'q, lekin dizayner degan D harfi yo'q. Chunki bu dizayn yo'q demani. Mana bu uzoqdan bitta qarasangiz, mana oldan bittani eski Lacetti, hech bir Lacetti, orqasi o'ziniki. Ikkita mashinani bitta qilib yopishtirib qo'yishadi. Va Gentra mana qora rangi bo'yab turib, olsangiz 14 ming dollardan sotayotibdi. Hozir bu Gentra ichiga bitta o'tiramiz, haydab ko'ramiz, keyin undan keyin haydaganda qanaqa shunaylarga sizlarga yetib beramiz. Mana mashinaga ham o'tirib oldi, xudo xolasa. Sekin hozir bitta haydab ko'ramiz. Remellarni taqish kerak, sizlarga maslahat beramiz. Har doim remelni taqib haydaylar. Remen taqsanglar o'zingizlarga va boshqalarga ham yaxshi bo'ladi. Remen o'zingizlarning bezapasnostiga hisoblanadi. Faqat pastdan o'tkazib olmasangiz mikrofon mushatib qotdi. Tak yurishi mashinani yaxshi desam bo'ladi-ku, unaqa zo'r emas. Keyin undan keyin mana hosilaga qarayjim turaman. Siz yana g'ichirlashni eshitasizlar. Eshitasizlar? Yangi 2021-yil mashinasi mana shu. Eshitdilar, Gentra 14 ming dollarga qanaqasiga sizni g'ichirlash kerak. 14 ming dollarga mashina sotayotgan odam sizni g'ichirlash kerak emas. Men 14 ming dollarga mashina sotib oldimmi? Bo'ldi, sizni g'ichirlash yo boshqa narsalar bo'lish kerak emas. Yo'tdi. Bu yerda sizni g'ichirlayapti. Mashina ostda qaytayotganini bitta bosib ko'ramiz. Nu atak lekin yurishi yaxshi desa yaxshi emas u, nu lekin bo'ladi. 14 ming dollarli yurmayapti lekin. 14 ya mashina tortmas ekan. Hozir mana gazni bosib ko'rdim. Mashina lekin mashina tortmayapti, o'liyotibdi mashina. Bora bo'lmasam gazi yo'q bu mashinada. Mashina yurgan bo'lsa 23 ming kilometr yurgan ekan, o'zi obkatkasidan ham chiqib bo'lgan. I faralari nima uchun optra fara qo'yish mana hozir bo'ldim. Faralari ham mashina slab bo'lar ekan mashinani. Birinchi ko'rganda shu sichqonni ko'rgandagi bo'lganman. Birinchi marta Gentra'ni ishlab chiqarilganda ko'rganda. Hozir uje hamma odamlarning ko'zi o'rganib qolgan va boshqa narsalar. Shunga hammamizda Gentra Gentra deymiz, lekin o'zini 14 ming dollar puliga vashin istoyish mashina. Tabloni ko'rsatib bosish mumkin emas u, o'shaning uchun hozir bosamiz, keyin undan keyin men sizlarga nechiga chiqqanini aytaman. Tak ketdi mana. Bosdi. 40 50 60 70 80 90 90 ga chiqdi, lekin zo'rg'ata chiqdi 90 ga. Adashmasam shu 15 sekund o'tib ketdi oradan menimcha 90 ga chiqqanda. Itoq etsa 14 ming dollarga, lekin Gentra olgandan ko'ra men 14 ming dollarga boshqa Inamarka qarab ko'rardim. Yaxshisi Inamarka bo'lsa, Inamarkani olasizlar. Bitta qilib olasizlar, mazza qilib yurasizlar. Bunaqa g'ichir-g'ichir ovozlari bo'lmaydi. Bu lekin yomon prikol ekan ekan. G'ichir-g'ichir bilasan, spalnida bu narsa g'ichir-g'ichir qiladi-ku, xuddi shunaqa ovoz chiqadi, o'tdi. Orqada, buni orqasida, Gentra orqasida hech narsa qila olmaysizlar yoki yonida ham. Kenayim bilan ham dam ola olmaysizlar. Boshini aytib qo'yaman. Joy dam olishga olayotgan bo'lsanglar, dam oladigan mashina emas bu. Mashinani lekin balonini pokrishkalarni almashtirgani uchun juda ham yaxshi yuribdi mashina. Faqatgina shu tortmasligi yomon ekan. Mashina mana shu tortmayapti, o'lik bo'yapti mashina. Uni boshqachasiga apellyatsiya qilib bo'lmaydi.
Karuchi okeli sizlarga maslahatim 14 ming dollarga Gentra olgandan ko'ra boshqa sal yiri eskiroq bo'lsa bitta Inamarka qaraganingiz yaxshi, chunki Inamarkalarni yili eski bo'lsa ham ancha chidamli bo'ladi. Bunga qaraganda ancha aqlli bo'ladi. Zenalari уже avtomatik gravirovka bo'ladi. Bularda hali ham ruchnoy onasimsan ham dumaloq buridigan, hatto ham ko'tarib qo'yadigan narsa ham yo'q bo'ladi. Shunaqa narsalar o'ylanmagan Gentrada. Gentra qora Gentra prosta xos hype'da. Attaklagan u qora Gentra u nomiga emas. Ano sizlar o'ylagandek yaxshi mashina emas. Mening fikrim 14 ming dollarga Gentra olgandan ko'ra boshqa mashina olganinglar yaxshi. Chunki buni 14 ming dollarga olasizlar, olib borasizlar, shunka pumku bu narsa balon almashtirishga bari bunga ham rasxod qilasizlar. Ikki undan keyin hali udachni chiqadimi yo new udachni chiqadimi? Unisini Allohga ayo. Video yoqqan bo'lsa like bosasizlar, sog' bo'linglar. Kimdir agar dilni ortib qo'ygan bo'lsa uzr.